Biz elektr energiyaga pulni oldindan to'lab qo'yamiz. Aholi sifatida gapiryapman. Yaqinda men to'yga bordim, Farg'ona viloyati Marg'ilonda bitta Durman qishlog'iga bordim. Elektr o'chdi-da, shunaqa rahmim keldi. Bir 100 tadan ortiq odam o'tiribdi-da, svetsiz 1 soatdan ortiq o'tirishdi. Men ularga juda ham rahmim keldi. Yo, bizda Toshkentda, men o'zim Mirobod rayonida yashayman. Unaqa tok o'chishlar bo'lmaydi, lekin bo'lib turadi. O'sha Mirobod elektr tarmoqlari, ularda telefon bor, shunaqa aytishim mumkin, 71li 291 1592. Men shu raqamga shaxsan o'zim svet o'chganda har doim telefon qilaman. Biror marta tushmaganman. O'sha yerda o'tirgan odamlarni men o'ylaymanki, ular o'zini ishiga mas'uliyatsizlik bilan qarayapti. O'sha telefonni ular ko'tarib qo'yadi, men bunga aminman, chunki 50 marta telefon qilgan odam barib tushish kerak-da. Ular iste'molchiga juda ham hurmatsizlik bilan qarashadi. Sog'liqqa murojaatim. Sog'liq kerak bo'lsa, o'zlaringiz poliklinikaga boringlar-da, hurmatli xalq, odamlar. O'zingiz xolesterolingizni tekshirtiring. O'zingiz davleniyingizni o'lchating. O'zingiz uzi qildiring, velosipedda yurib, sizga uyma yurib yaxshimisan, sog'ling yaxshimi deb so'rab yurmaydi doktor, so'rab yurmaslik kerak. Doktorlarni vasiyatga mindirib, xonadan-xonadan yuritmanglar, bu bir. Ikkinchidan chiroqchida eshakda yurib, keyin mashina berishdi shekilli. Ko'rsatdi-yu, hammaga chiqib ketdi. Hamshira 10 yil eshakda yurib, nima qilib yuribdi? Xalqni boqimanda qilib qo'ydi. Shunda ham siz to'g'ri aytdingiz. 4 ta 5 ta diagnoz chiqadi. Hamshira bitta poliklinikada bir 100 ming aholiga xizmat qiladigan bo'lsa, 10 ming aholiga xizmat qiladigan bo'lsa, vasiyatda yurib, bitta xonadan kirsa 6 ta 7 ta odam. Qachon chiqadi u? Yaxshimisiz otaxon, yaxshimisiz onaxonmi deb xonadan-xonadan vrach yurmaydi. O'zingiz sog'liq kerak bo'lsa, o'zingiz boring poliklinikaga. O'zingiz davleniyingizni o'lchating, o'zingiz axlat topshiring, o'zingiz siydik analizini topshiring, pochkangizni tekshirtiring. Sog'lom turmush tarziga amal qiling. Tushundingizmi? Biz sizlarni boqib beg'am qilib qo'ydik. Vrach faqat yordam beradi. IBC'dan ham aytgan. Sog'lig'ingiz o'zingiz bo'yningizda. Tibbiyotchi sizning sog'lig'ingizni asramaydi, o'zingiz asraysiz.